Joriy yilning 14-iyul kuni Kattaqo'rg'on tumanining Balantravot mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Tuynak qishlog'ida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan ayol ayni damda Rossiya Federatsiyasida bo'lgan turmush o'rtog'i bilan telefon orqali muloqot qilish jarayonida ular o'rtasida o'zaro kelishmovchilik yuzaga kelgan. Eriga jahl qilgan ayol 2 nafar farzandlarini ayovsiz kaltaklagan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Kattaqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 110-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayni damda bolalarning ahvoli yaxshi, ular onadan olinib yaqin qarindoshlarga berilgan. Holat viloyat mas'ullari tomonidan alohida nazoratga olingan.